2 yillik heyterim bilan yuzma-yuz ko'rishishga qaror qildim. Sizlar faqat videoda zo'rliginglarni isbotlamoqchi. Kim qanaqa darajada ekan? Men o'zim Jahonni o'rtog'i, lekin 2 yildan beri Jahon menga hate yozib beradi shu Sani bola. нереально yomon ko'radi, olib. Qo'limdan keladi deb o'ylayman. Birinchisi bor. Meh, давай turib ber undoq, ey. Manikini to'sadi meh. Bundan oldin lekin шляпа gol urib yuboruvdi, брат. Ikkinchisini ham ko'rsataman. Omad kelmayapti. Mana shu удар sizlar uchun. Oy, bo'ldi bolalar, bu yoqda уже shans yo'q. Qiyin, qiyin. Дальний ga страшный san. Oxirgi удар im, hozir gol ursam umuman shans qolmaydi. Achak va Mahita Fresh bilan energiyaga to'lib olaman va heyterni uyiga jo'natib yuboramiz. Bu hammasi Mahita Fresh kuchi Achakovadan. Men kutganimdan ancha yaxshi. Bu challengedan keyin подписка tashlab qo'yasizmi? Albatta tashib qo'yaman. 77 mingta like va boshqa bir obunachi bilan shtrafni tepishamiz.